Assalomu alaykum Sherzod aka. Assalomu alaykum. Koronavirus pandemiyasi jahon iqtisodiyotiga sezilarli ta'sir ko'rsatdi. Bu sir emas. Buni hamma e'tirof etyapti. Biroq bir necha kun avval o'sha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev video selektor majlisida O'zbekiston iqtisodiyotiga o'sha koronavirusni salbiy ta'sirini kamaytirish nuqtai nazaridan qurilishda ishni jadal davom ettirish xususida fikr bildirdi va bu qo'llab-quvvatlanmoqda. Savolim shundan iboratki, o'sha karantin davrida qurilish ishlarini davom ettirish qanday tartibda amalga oshiriladi? Birinchi navbatda nimaga qurilish sektoriga ahamiyat berildi? Sababi O'zbekistonning yalpi ichki mahsulotini 6%ini qurilish, O'zbekistonning qurilish sohasi tashkil etadi. Bu degani qurilish O'zbekistonning drayveriga aylanadi. Bizda hozirgi kunda qurilishlarni jadallashtirish, bu degani qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchilar va uni yetkazib beruvchilar va qurilish tashkilotlar, quruvchilar, ular hammasi ish bilan ta'minlanadi. Hozirgi kunda pandemiya vaqtida bu qurilish obyektlarini biz qanaqa qilib ishga tushiraveramiz deganda, buni sanitariya norma talablari bor. Bu talablar bo'yicha biz bosh sanitariya epidemiologiya qo'mitasi bilan birgalikda, markazi bilan birgalikda ishlab chiqamiz. Bu markazda mutaxassislar bilan bizani mutaxassislar o'tirib, kirish chiqishda qanaqa bo'lish kerakligi, o'sha kirishda har bitta hududga, qurilish obyektiga maxsus tunnel o'rnatilyapti. Tunnelda o'sha hammani обработка qiladi. Bu unaqa qiyin emas, juda ham oddiy. Oldingi shlangalarda suv purkaydigan sistema bor edi. Odamlar hovlisiga ham o'rnatiladi. Xuddi shunda hozir o'zini smesini aralashtirib bakka solib qo'yadi. Odam o'tgan paytda sensor orqali hammani обработка qilib o'tkazadi. Keyin kirgandan keyin ularni hammasini yotoq joylari, endi bu yerda quruvchilar karantinga o'xshab shu qurilish obyekti ichida yashash kerak bo'ladi. O'sha yerda vaqti uslubida quruvchilarimizga joy tashkil qilinadi. Joy tashkil qilinadi. Buni ham sanitariya epidemiologiyani bergan nimalari bor, talablari bor. O'sha talablarga rioya qilgan holda va oshxonalari bu yerda ishchilarga niqob beriladi. Niqob har ikki soatda almashtirish, o'zini jurnallarini to'ldirib butun nazorat olib boradi. Endi ovqatlanishga chiqqanda, ovqatlanishdan qaytishda har gal qo'lini обработка qiladi. Butun sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilgan holatda ish olib boriladi. Hattoki qurilish materiallarini obyektga olib kelib, olib ketadigan transport vositalari ham butun обработка qilingan bo'lishi kerak bo'ladi. Mana endi O'zbekistonda sir emas, xususiy qurilishlar ham juda ko'p bo'ladi. Kichkina bir firmachalar yoki umuman fuqarolarning o'zi ham ular ham o'sha taraflarga rioya qilsa, ular ham davom ettirsa bo'ladimi qurilish? To'g'ri aytasiz. O'zbekistonda 75% xususiy quruvchilardan tashkil topgan, qolgan 25% ijtimoiy obyektlar. Shu 75% ham juda katta ishchi o'rin ishlatadi. Bular hammasi qurilishda juda ko'p qurilish materiallarini talab qiladi. Buni orqasida zavod, fabrikalar ishlaydi. Shuni hammasini hisobga olib, muhtaram prezidentimiz butun qurilishlarga ruxsat berdi. Ular ajratib bermadilar, ijtimoiy obyekt faqat qiladiganlar demadilar. Aytdilarki, butun respublikada qurilish. Bu maxsus shifoxona bilan karantin ikkalasining farqi nimada? Epidemiya davrida maxsus shifoxonalar qurilyapti. Shifoxonalar shu yuqumli kasalliklarni davolaydigan shifoxona. Bu Zangiota tumanida qurilayotgan shifoxona. Kimyo o'rinli shifoxona qurilyapti, yaqin kunlarda topshiriladi. Yana agar O'rta saroyda qurildi. Anzorda qurilyapti, lekin O'rta saroyda shifoxona qurilmayapti. U keyinchalik taqdiri nima bo'ladi? O'rtaga siz o'zingiz kelganingizda ham ichkariga kira olmadingiz, chunki karantin hududida. Karantin hudud. Karantin hudud o'tga butun chet davlatdan kelayotgan fuqarolarimizni joylashtiriladi. 14 kunga karantin vaqtiga joylashtiriladi. Agar mobodo o'tdi karantin shunaqangi joylashtirilganki, to'rtta fuqaro joylashtiriladi. Mobodo ichidan to'rttasida kasal chiqadigan bo'lsa, xudo ko'rsatmasin.
hammasiga tegmaydida, o'sha to'rttasini olib borib, olib chiqib ketib, o'sha bolnitsaga olib boradi. Bolnitsada davolaydi. Lekin u hududda faqat karantin uchun mo'ljallangan majmua qilingan. Uni yonida maxsus laboratoriyasi bor, joyida laboratoriya qilish imkoniga ega kelgan kir yuvish, o'sha yerdagi butun aholini ga xizmat ko'rsatish uchun kir yuvish uchun o'sha birachishni qurilgan va butun hammaga yetkazib berish uchun oshxona qurilgan. Catering tizimida tashqarida turgan oshxona catering tizimida bir martalik idishda ovqat kiritadi va u yerdan chiqib o'sha yerda o'zining mobilni pechi bor, o'sha yerda chiqindilar yoqiladi. Karantin hudud bilan shifoxonani farqi juda katta. Shifoxonada kasal yuqtirgan inson davolanadi. Shifoxonaning talablari boshqa bo'ladi. Karantin hudud bu yashash uchun mo'ljallangan hudud. Butun 14 kun qorali vaqt o'tkazadi. Ular vaqtini o'tkazish uchun vaqtinchalik 14 kun vaqtini o'tkazish uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Bu yerda o'sha televizor, konditsioner, telefon, gigiyena vositalari, dush, sanuzel va yotadigan, o'tirib kitob o'qiydigan hamma sharoitlar yaratilgan. Kichik xoli ham qilingan inson uchun o'sha chiqib nafas olib, yana birpas toza havoda bo'lib turish uchun o'sha karantin hududida xonasi qanaqangi razmerda bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa qilib xol qilingan. Endi ba'zi ommaviy axborot vositalari adashtirib yuboribdi. Karantin hudud bilan shifoxonani bir-biriga adashtirib yuboribdi. Kechida mana guvohi bo'ldim. Daryoda ham notariy yozib yuborishdi, keyin to'g'irlashdi, uzr so'rab. O'sha karantin hududda kelgusida shifoxona qilamiz deb adashtirib yuborishdi. Lekin unaqa emas. Demak, Sherzod aka tushunishim faqat yashash uchun. Buni endi savol tug'iladi. Shunda katta karantin hudud qurildi. Pandemiyadan keyin nima qilamiz bo'ldi deydilar. Ana shu savolni men bermoqchi edim. O'sha buni ham o'ylangan. Shifoxona ham qurilyapti, mana maxsus shifoxona. U nima qilib bo'ladi taqdiri? Mana bu ikkalasiga men sizga aytib o'taman. Shifoxonani hozirgi kunda masalan yuqumli kasalliklarga mo'ljallab qilinmayotgani yo'q 100%. U yuqumli kasalliklarga mo'ljallanmayapti hozirgi kunda. Lekin u ertaga bu pandemiya o'tgandan keyin ko'p tarmoqli shifoxona bo'lib ishlay oladi. Shunaqa qilib qilingan loyiha. Qaysi biri? Zangiotadagi. Zangiotadagi ko'p tarmoqli shifoxona bo'lib ishlay oladi. Namanganda ham hozir 150 o'rinlik qurilyapti. U ham ko'p tarmoqli shifoxona bo'lib ishlay oladi. Pandemiyadan keyin. Tushunaman. Karantin hududlar bo'lsa, Karantin hududda pandemiya tugagandan keyin, karantin vaqti tugagandan keyin bilasizmi, Birlashgan Arab Amirliklari juda ham rivojlanib ketgan. Qurilishlari ham juda ham kim borgan bo'lsa ko'radi, endi hayratda qoladigan qurilishlar qilishganda, lekin umuman qurilish obyektining ichida odam yashayotganini ko'rmaysiz. Sababi hammasini qattandir avtobusda olib keladi. Ular ishchilar uchun maxsus bitta joy yaratishgan. O'sha yerda ishchilar yashaydi, ularni bir tartibda, bir vaqtda qurilish obyektiga olib keladi va bir vaqtda olib yashash joyiga olib boradi. Shunaqa qilib smenni ham almashtiradi. Biz ham xuddi shuni hisobga oldik. Hozir bu karantin vaqti tugagandan keyin xudo xolisa buni butun Toshkent shahridan boshlaymiz. Toshkent shahridagi hamma quruvchilarga shunaqa joriy qilinadi. Bu talab shunaqa bo'ladi. Qurilish vazirligining talabi bo'ladi. Toshkent shahrida kim qurilish qiladigan bo'lsa, ishchilar o'sha yerda yashashi kerak. Shunda bu quruvchilarimizga mana hamma kelib yashayotgan quruvchilar, masalan, ko'pchilik viloyatlardan, uzoq joylardan kelishadi. Ular uyiga qatnamaydi. Uy ham yo'q. Shuning uchun qurilish obyektlarida konteynerlar vaqtinchalik har xil joylar qilishyapti. Joylarni sifatli qilmaydi, loyiha qilmaydi, yong'in chiqadi, boshqa qiladi. Shular hammasini oldini olamiz. Chetda yashab, dush, ani gigiyena hammasiga qaraydi. Endi bundan buyog'iga qurilish obyektiga quruvchilarimiz ham sanitariya, gigiyena talablari bo'yicha kuniga 2 mahal cho'milish imkoniyati bo'ladi. Hamma imkoniyatlar yaratilgan bo'ladi. Bundan bizga foydalanamiz. Qurilish etikasi rivojlanadi, ko'tariladi. Tushunarli. Endi yana bir savol tug'iladi. Qurilish hozir mana pandemiya davrida qurilishni sifatini nazorat qilish qanaqa amalga oshiriladi? Qanaqa amalga oshirasizlar? Qurilish davom etadigan bo'ldi. Yaxshi bo'lmoqda.
qurilish o'zi davom etyapti. Endi qolgan hammaga ruxsat berildi, lekin ayrim qurilish obyektlari o'zingizlar xabaringizda bor, o'sha kasalxonalar, boshqa joylar qurilayotgandi. Bu qurilayotgan obyektlarga qurilish nazorat inspeksiyasiga maxsus xuddi bemor kasal vrachlarga yoki sanitariya epidemiologiya xodimlariga berilgan kabi kombinzon berilgan. Xuddi shunaqa ko'zoynak, xuddi shu maska hammasi bilan ta'minlangan. Bular qurilish obyektlariga borib, obyektda o'sha hamma sanitariya epidemiologiyani talablariga asosan qurilish obyektda nazoratni olib borib va yana ishni davom ettiraveradi. Xabarim bor, yaqinda shu yilning boshida edi, adashmasam, hozir yodimda yo'q aniq. Shaffof qurilish bir ilova qandaydir o'sha axborot kommunikatsiya texnologiyalari joriy qilinyapti degan bir brifingda aytilgan edi. Men shaxsan o'zingiz aytgan edingiz. Mana shu pandemiya davrida buni ishlatish qanchalik bir yordam beryapti sizlarga? Bu brifingda men sizga sizda ko'rsatdim, 1.5 oy bo'ldi bunga ham. Biz bu yil ishga tushamiz deganman. Hozir bu programmistlarimiz hammasi buni dastur bo'yicha ish olib boryapti. Hozir mana step by step deydi, qadamma qadam hammasini ishga tushiramiz. Birinchi mana nimani ishga tushirdik? Kartasi, O'zbekistonning kartasini ishga tushirdik. Hozir endi game planlar, mavjud game planlar joylashtirilgan. Uni endi bilasizmi, aholi ham ko'rib bila oladi, lekin uni tushunadigan o'sha loyihachilar. Loyihachilarga qulay bo'ldi. Loyihachilarga kirib, qatta o'sha o'rin yerlar bor, boshqa hamma ma'lumotlar bor edi. Balandliklar hammasi ko'rsatilgan. Shundan foydalanishni boshlashdi. Endi hozir qurilish nazorat inspeksiyasi uchun ham bitta programmamiz ishga tushadi. Ular har bittasini qo'lida o'sha plansheti bo'ladi. Hozir o'sha programmalarini 90% bitdi. Qurilish nazorat inspeksiyasi programmasi 90%ga bitdi. 12 kundan keyin, 12 kundan keyin tez jarayoni boshlanadi. Har bitta inspektor o'sha planshetda qaysi obyektga boryapti, o'sha loyihasi elektron tarzda ochadi, ko'radi, muammosini solishtiradi, joyida rasmga oladi va bizda server orqali markazdan nazorat olib boriladi. Va xuddi shunga o'xshab ekspertiza xizmatini ham elektron tizimga o'tkazganmiz, hozir ish olib borilyapti. Pandemiya davrida biz shunga o'tishga to'g'ri keldi. O'z vaqtida boshlagan ekanmiz. Prezidentimiz shunda oldindan topshiruv bergandilar, mana bizga juda ham qo'l keldi bu narsa. Hozir elektron tizimda olib, elektron tizimni olib boraman. Pandemiya bois iqtisodiyotda pasayish hamma joyda bo'lyapti. Bu o'z-o'zidan o'sha har bir fuqaroni, ishlayotgan insonni daromadiga ham ta'sir ko'rsatadi. Buning natijasida boya qurilish ishlari davom etgani bilan ayniqsa mana hozir Toshkentda ham respublika miqyosida aholiga turar joylar qurish juda avj olgan. Ularni xarid qilish tempi deymizmi, sur'ati ham pasayadi o'z-o'zidan. Shu holatda mana shu mavjud muammo kelib chiqish ehtimoli qanchalik O'zbekistonda? O'sha xarid quvvatini pasayishi bilan bog'liq bo'lgan qurilish sohasida muammo kelib chiqish ehtimoli. Endi buni hammasini hisobga olib, prezidentimiz yaqinda majlis o'tkazganlarida mana shu ipoteka bo'yicha ketayotgan ishni ham nazoratga oldilar o'zlari va shu yerda aytib o'tdilarki, bundan buyog'iga 15 yilga beriladigan kreditni 20 yilga uzaytiramiz. 20 yilga uzaygandan keyin buni oyma-oy to'lovi pasayadi. Chunki 15 yilga mo'ljallangan summa 20 yilga bo'linadi. Shuning hisobiga haligi bo'lingan raqamlar qisqaradi, kamayadi oyma-oy to'lovi. Bu yana ham insonlarga pul to'lashga imkoniyat yaratadi, chunki oldin daromadi masalan ko'proq bo'lib, hozirgi kunda daromad kamayib, boshqa narsalarga ehtiyoj tug'ilgan bo'lishi mumkin bo'ladi. O'sha kamayganini hisobga ham olindi. Shuni hisobga oldiladi, shunaqa topshiruv berdi. Bu endi Moliya vazirligi ishlab chiqdi. Demak, bu ma'lum bir o'sha muddat uchun, to'g'rimi? O'sha karantin davri, karantindan keyingi bir iqtisodiyotni izga tushirib olish davri uchun mo'ljallangan holat bo'ladimi yoki umuman kelgusida shu 20 yillik ipoteka kreditlar taqdim etiladi. Endi bu yerda hozir muddat bilan chegaralanmagan bu.
hozirgi kunda. Hozir endi pandemiya paytida iqtisodiyotni yana ham rivojlantirish, aholini ihtiyojiga uy-joy yetishi va hammasini hisobga olib qilindi bu narsa. Endi balkim keyinchalik aholimizni yana ham o'zini o'zi shunchalik anaqasi ko'tarilib, daromadi ko'tarilib ketib, yaxshilanib ketsa balki boshqacha bo'lishi mumkin. Lekin hozirgi kunda aniq topshiriq berdilar, 20 yilga berildi. Bu hech qanaqangi chegaralanmagan, uni vaqti ham aniq ma'lum paytgacha deb belgilangan. Tushunarli. Sherzod aka, hozircha mavjud savollarimiz mana shulardan iborat edi. Sizga tashakkur bildiramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.